Yəni funksiyanın verilgən noktadaki xaslasını tapamız. Mənə məsələn, birinci misalda funksiya verilgən f-2-ni tapın. Bu deyəni, dəstlər funksiyanın xaslasını tapamız. Birinci misalda, birinci qılınna deyən iş. A. Funksiyanın xaslasını tapamız. X kubunun xaslası. Yəni təcrübəyə egəmiz. Bir dənəgə cavabını yazamam. 3x kvadrat. Mənə bunu getirin. B. İkinci qılınna deyən iş. Yəni x-ni oranına 2-ni qoyub, hesablab qoyamız. Yəni f-2 deyəni, tapılgən xasladəgi x-ni oranına 2-ni qoyub, 2-ni qoyub, hesablayın deyəni. 3 köpəytürü 2-nin kvadratı. Bu 4 getəyin, 4 köpəytürü 3, 12 getəyin. Şunday qalıb, bana bu funksiyanın x-ni 2 getəyin, bu yan qiymətindəgi xasladası 12 getəyin ekən. Cavab 12. Keyingi funksiyaya götəyimiz. Bir daha funksiyanın xaslasını alamız, keyin x-ni oranına 1 qoyamız. İkinci misal. Funksiyanın xaslası teng. Bir də köpəytmənin xaslası formulasından faydalanamız. 2 özgərməz son, onu təşqarıya çıxarıb duramız. İlzası da x köpəytiru, y dərəcəsi x-nin xaslası. Yəni köpəytmənin xaslası. O ham teng, 2 köpəytiru. Birinci funksiyanın xaslası 1 taqsim 2 ildizosti da x köpaytirib ikinci funksiyani o'zi plus birinchi funksiyani o'zi ikkinchi funksiyaning hosilasi y darajasi x ning hosilasi yana y darajasi x ga teng. Mana bu ifodani hosil qildik, formulani, funksiyani hosil qildik. Ana endi x ning o'rniga 1 ni olib kelib qo'yamiz. Bu holda f'(1) teng 2 köpaytiru 1 taqsim 2 ildiz ostida 1 y darajasi 1 ildiz ostida 1 y darajasi 1 y darajasi 1 ni qasdan tashqariga chiqarishimiz mumkin. Hop, dastlab 2 ga ko'paytirib boraylik. Ildiz ostida 1 1 ga teng. Mana bu ildiz ostida 1 ham 1 ga teng. Bu qadar qavsni ochadigan bo'lsak, bu yerda 2 lar qisqarib ketadi. Y ni o'zi qoladi. Qo'shib 2. Ya'ni bu 3 y ga teng bo'ladi. Shunday qilib javob mana bu funksiyaning bir nuqtadagi hosilasi 3 y ga teng ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Funksiyanın hosilasi teng sinusun hosilasi kosinus x ga teng, kosinus x ning hosilasi minus sinus x ga teng. Kelinglar birdaniga minus bilan yozamiz. Minus sinus x. Bu funksiyanın hosilasini topdik. Endi x ning o'rniga pi taqsim 2 qo'yib hisoblaymiz. f'pi taqsim 2 teng kosinus pi taqsim 2 minus sinus pi taqsim 2. Kosinus pi taqsim 2 0 ga teng, sinus pi taqsim 2 1 ga teng. Demak, minus 1 hosil bo'ladi. 0 minus 1 teng minus 1 ga. Shunday qilib, mana bu funksiya uchun uning pi taqsim 2 nuqtadagi hosilasi minus 1 ga teng ekan. 4-chi misolga o'tamiz. Bu yerda ham dastlab hosilani olamiz. Funksiyanın hosilasi teng köpaytmanın hosilasidan köpaytmanın hosilasi formulasidan foydalanamiz. X ning hosilasi 1 ga teng, köpaytirib ikinci funksiyani o'zi. X ning o'zi köpaytirib kosinus ning hosilasi minus sinus x. Va buni soddalashtirib yozishimiz ham mumkin, lekin birdaniga 0 ni qo'ysak osonroq bo'ladi. X ning o'rniga 0 qo'yamiz. f'0 1 ni yozmaymiz. Kosinus 0 bu yerda minus x ning o'rniga 0 yozamiz. Sinus 0 0 ko'paytirib sinus 0 0 ga teng. Kosinus 0 1 ga teng. Demak, natija 1 ga teng ekan. Shunday qilib, mana bu funksiyaning 0 nuqtadagi hosilasi 1 ga teng ekan. Javob 1.